Mamlakatimizin eng yirik sanoat korxonalaridan biri hisoblangan Olmaliq kon metallurgiya kombinatida mahalliylashtirish dasturi doirasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilib, dastur ijrosi natijasida raqobatbardosh import o'rnini bosadigan mahsulotlar ishlab chiqarilishiga va katta miqdordagi valyuta mablag'larining tejalishiga erishilmoqda. Mahalliylashtirish dasturi ijrosini kombinatning nodir metallar va qattiq qotishmalar ishlab chiqarishi bo'yicha ilmiy ishlab chiqarishi birlashmasi misolida oladigan bo'lsak, 2022-yilning yanvar-sentyabr holatiga dastur doirasida 42 loyiha amalga oshirilib, 81.5 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarilgan. Ta'kidlab o'tish kerakki, kombinat olimlari va mutaxassislari tomonidan olib borilgan tadqiqot va izlanishlar natijasida har yili yangi turdagi mahsulotlar olinmoqda. Jumladan, kuni kecha birlashmada yangi turdagi kompozit qotishmalar, ya'ni metal keramika mahsulotlari o'zlashtirildi. Undan sirpanma podshipniklarni tayyorlash uchun foydalaniladi. Buning uchun birlashmada temir kukuni va molibden karbidi asosidagi kompozit qotishmalar ishlab chiqarish uchastkasi ham tashkil etildi. Molibden karbidi asosidagi qotishmadan tayyorlanadigan podshipnik namunalaridan bugun kunda birlashma sexlarida molibden ishlab chiqarish jarayonida foydalanilmoqda. Shuningdek, tayyorlangan namunalar sinov uchun kombinatning issiqlik elektr markaziga ham yuborildi. Eng asosiysi, ular uzoq muddat xizmat qiladi. Mahalliylashtirish dasturi bo'yicha yangi mahsulot turi ishlab chiqarildi. Bu podshipnik liftulkalar deymiz. Ular asosan nasoslar aylanma qismlarida, qishloq xo'jalik mexanizmlar aylanma qismlarida podshipniklar o'rnini bosib ishlatiladi. E'tiborlisi, kombinatda mazkur podshipnikka bir yilda o'rtacha 1,5 ming dona ehtiyoj bo'lib, bir dona podshipnikning narxi 639 ming so'mni tashkil etmoqda. Avvallari ishlatilgan bir dona sharikli podshipnikning narxi esa 954 500 so'm. Bu ikki podshipnikning narxini solishtirganda, bir yilda kombinat o'rtacha 473 million so'm tejashga erishadi. Mazkur yangilik natijasida birlashmada yiliga 15.2 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqariladi.